Давайте стартовать. Ваш <связать> Ваш результат. Учу айде, да, он только с килограмм, он Почему вы решили попробовать бизнес? Чунки, на эти дела дам кор Что вы почувствовали, когда вы впервые помогли человеку? Кузар, мёшлян кеткян, рахмат деген созвещ кеным гем. Зиёда, добрый день. Ассаламу алейкум, Владимир. Солнечная вы, солнечный Ташкент. Мы с вами встречаемся и поговорим на тему бизнес,

yoshligim juda judayam такой qiyinchilikda o'tgan juda judayam oddiy mehnatkashlar oilasida katta bo'lganman dadamlar quruvchi edilar oyimlar uy bekasi bo'lib meditsina xodimi medsesтра holatida ishlaganlar и uchta farzandni qiyinchilik bilan katta qilishgan yoshligimdan ko'p qiyinchiliklarni ko'rganman и uh, judayam xohlardim chiroyli hashamatli boy hayotda yashashni bu mani eng katta orzuyim bo'lgan yoshligimdan do'mboq qiz bo'lganim hisobidan uh, doimo ko'p katta auralarga qo'shilmasdim ko'pchilikka qo'shilmasdim uyalardim o'zimni tashqi ko'rinishimdan va o'shani hisobidan uh, zuботехнический kollejni tanlaganman sababi o'sha to'rtta devor ichida o'tirib tish yasab odamlarga ko'rinmasam shu kasb bilan hayotimni o'tkazsam degan maqsadim bo'lgan зачем тогда gerbala produkti gerbalae o'sha ozish uchun chunki bu biznes bu yo'nalishga gerbalie mahsulotlari bilan mani oyimlar tanishtirganlar oyijonim joylari jannatda bo'lsin tanishtirganlar va ulardagi natijalarni ko'rib chiroyli natija olganlarini ko'rib yigirma yetti kilogram ozganlarini ko'rib Gemma. Gemma, man ham xohlaganman shunaqa chiroyli bozishni xohlaganman iltimos qilganman manga ham chiroyli rezultat ko'rsatishlarini va o'zimni mu, ustozim mutaxassisim o'zimni mu oyimlar bo'lganlar а ваш результат to'g'ri ovqatlanishni o'rgatib suvlarni to'g'ilab shu gerbalay mahsulotlarini qo'shganlarm qo'shganimizdan keyin uch oyda o'n to'qqiz kilogramm ozganman shunaqangi yengil bo'lganmanki u yengillikni hammaga butun olamga gapirgim kelgan umuman gapirmaydigan qizchadan shunaqa hayratlanib baqirib ko'p insonlarga gapiradigan qizga aylanganman u atigi uch oy ichida если вы очень долго пользовались продуктом почему вы решили попробовать бизнес chunki natijalardan ko'rganman ko'p insonlarga yordam berishni boshlaganman natijalar olishni nima desam ekan praktika oshirganman deya olaman Malikamni oshirib pul topishni xohlaganman yaxshi sayohatlar qilishni xohlaganman Men sayohatlarga ko'proq meni qiziqtirgan narsa va boy hayotda kechirish xohlaganman с чего вы insonlarga konsultatsiya qilishdan va eng muhimi ustozlarni aytgani bo'yicha sistemada sistema tadbirlarida qatnashishi chorvoq seminarlarida ikki kunlik biznes seminarlarda fiesta kliyentlarimizni bayramlarida qatnashganman hamma iloji boricha ustozlarimiz aytgan hamma sistema tadbirlarida qatnashishni boshlaganman а зачем тогда это нужно наставнику получается обучив вас

foydalanish o'shaning uchun ham man o'ylaymanki что qanaqadir qisqa vaqt o'rganing o'rgatasan degan narsa yo'q masalan yigirmanchi yilda aytadigan bo'lsam umuman boshqa narsalarni o'rgangan edik a hozir umuman boshqa narsa o'rganyapmiz о ваших друзьях и родных об их отношении к вашей к вашему новому ревеслу до и сейчас boshida juda yam qarshi bo'lishgan yaqindagina o'sha qarshilikni tan oldilar ayniqsa adamlarni aytadigan bo'lsam juda yam qarshi bo'lganlar oyimlar ikkalamiz bo'lganimiz uchun o'sha qarshilikni adam bilan birga yengib chiqa oldik oyimlar bilan birga va adam aytgan gaplari shu bo'ldiki ota sifatida mani vazifam sani himoyalash edi ya'ni o'sha qiyinchilikdan chiqarish xohlaganman yana qayerqadir borib noto'g'ri insonlarni qo'liga tushib qolishingni xohlamaganman deganlar o'sha hozirgi kunda endi xo'jayinim tomonidan ozgina bor hali u bilan kurashyapman насколько я понимаю вы же сейчас

katta baxt his qilganman и qanaqadir orqamdan vu qanot o'sib chiqqandek и o'sha qanot bilan yashashni xohlaganman doimo hozirgi kunda unaqa narsa kundan kunga meni kuchli qiladi mana shunaqa sa rahmat so'zlari minnatdorchilik ayniqsa hozirgi kunda daromad topayotgan shogirdlarim hayot tarzini o'zgartirgan shogirdlarimni ko'rsam ularni erishgan yutuqlarini ko'rsam bu man uchun juda ham ulkan baxt и har doim xursand bo'laman и shu narsa manga kuch beradi davom etishga va kattaroq yutuqlarga erishishimga ishonaman как вы зарабатываете вот из чего формируется лично ваш доход daromadlarim turlari uch xil ko'p daromad turlari lekin birinchi daromad turim asosan kliyentlar bilan ishlaganimda mahsulotlarni sotganimni evaziga daromad topaman shogirdlarni o'rgataman daromad topishga ya'ni oddiy o'sha klientlarimdan shogirdlar olishim mumkin или ish qidirib yurgan insonlarimga aynan qanaqa qilib sotamiz ikkinchisida o'sha o'zini hayotini moliyaviy erkinlikka erishmoqchi bo'lgan insonlarga o'sha pul topishga yordam beramiz ya'ni o'sha pul topayotganda ularni o'sha sotuvdan topgan pullaridan уже hayotini yaxshi tomonga o'zgartirishi eng muhimi ya'ni o'zimga o'xshagan yaxshi yutuqlarga erishgan sari уже вознаграждение deyiladi bizada uchinchi yo'nalishimiz daromadlar ko'payib boradi сколько вы сейчас времени уделяете бизнесу и как вы вообще строите этот процесс unaqa to'g'risini aytsam aynan man yashayman bu hayotda aynan qanaqadir vaqt ajrataman deyolmayman albatta oilaga borganimda man ayolman именно turmush o'rtog'im uchun ayolman qaynona oyijonim uchun kelinman kelinlik vazifalarimni ham bajaraman lekin bu gerbalayev hayotda man biznes uchun ya'ni ish deb qaramayman unaqaayn qanaqadir vaqt ajrataman deb aytolmayman вот расскажите о чем вы мечтаете man orzularim judayam ko'p sayohat butun dunyoni yer sharini sayohat qilish oilaviy xohlayman o'zim ham hozirgi kunda sayohatlarim juda yam ko'p o'n yettita davlat sayohat qilib keldim qirqdan oshiq shaharlarni ko'rdim lekin baribirga ham oilaviy sayohatga teng keladigan o'shaning uchun xohlayman чтобы man farzandlarim inshaalloh bo'lganda farzandlarim bilan disneylarni ko'rishni disnelandga olib borish farzandlarimni yaxshi joylarda o'qitishni xohlayman

xohlagan joyga kiraman magazinga kiraman xohlagan narsamni sotib olaman kimgadir nimadir xohlasam ham sotib olishanaqa imkoniyatim bor masalan moliyaviy erkinlik manga eng katta mustaqillik berdi o'ziga bo'lgan ishonchni berdi deya olaman bu masalan adamlar manga hech qachon mashina haydashimga ruxsat <imitation> bermaganlar juda yam qiyinchilikda yashaganmiz <imitation> hozirgi kunda o'zimni pulimga bo'lgani uchun moshina bemalol sotib ol oldim уже birinchisi emas bu уже ikkinchi marta sotib olishim moshinani hozirgi kunda o'zim за рулемman xohlagan joyimga boraman unaqa imkoniyatlarim oldin bo'lmagan и именно pulni moliyaviy tomondan ahamiyati bo'lmadi chiroyli hayot yashashni boshlayapman A если представить что тогда ну гербалаев прошел мимо ну вот не случилось гербалаев в вашей жизни ну так вышло

Спасибо, Владимир, большое. Добро пожаловать в Ташкент.